galgi ko'rsatuvimizda farzandlarini shaharlik enagaga topshirishni niyat qilgan qahramonimiz bilan tanishish maqsadida toshkent viloyatining bo'stonliq tumaniga tashrif buyurdik mahammedova mottirman bir o'g'il bir qizim bor birinchi farzand o'g'il ismi javlon xarakteri sal yovvoshroqu lekin o'ta talabchang ikkinchisi omina sal sho'xroq ikkinchi sinfda o'qiydi gimnastikaga boradi medallari ko'p diplomlar olib keladi farzandlarning muvaffaqiyati har qanday ota ona uchun eng katta quvonch bunday yutuqlarga erishishda onaning tutgan o'rni mehnati hamisha ulug'vor va juda oddiy hamdir u ishlar birinchi bo'lib bolalarimga turganimdan keyin <türkianimlekiyengen>, nonushta tayyorlayman bolalarimni bog'chaga maktabga jo'natib uylarni tozalayman supuraman changlarini artaman ovqat qilaman ikki nafar bolaga ge enagalik qilish ancha oson bo'lsa kerak bu borada kelayotgan enaganing omadi bor ekan <türkian> ko'rsatuv uchun ukamni bolalarini qo'shmoqchiman umumiy bo'lib oltita bo'ladi ijaraga enaga ko'rsatuvida ishtirok etishga tayyormiz dag oltita <tolakta> bolaga enagalik qiladigan bu galgi qahramonimiz o'zining salbiy rollari bilan tanilgan iste'dodli aktrisa aziza yoqubova meni ismim aziza familiyam yoqubova judayam xohlaganman san'at sohasida o'qishni lekin uyimdagilar qarshi bo'lishgan hozir faxrlanib yaxshi ko'raiman xursandman bilmadim bu videoni ko'rasizmi yo'qmi lekin barcha ichimdagi gaplarni shu video orqali sizga yetkazmoqchiman bilaman men juda yomon vaxshiy ayolman vaxshiy onaman hayotimda ko'p insonlarni qoqildim yomonliklarini ko'rdim shuning uchun rollarimda shuni harakat qilaman shu insonlarning yuzini ko'rsatishga Men hayotda unaqa inson emasman endi nima qilaman sharmata bo'ldim e bo'ldi o'zingni bos o'zingni bos uyidagilarni ko'ziga qanday qarayman ey hech narsa qilmaydi hammasiga siz aytyapsiz bo'ldi o'zingni bos o'zingni bos o'z ustida tinimsiz ish olib boradigan aktrisa uy ro'zg'or ishlarida ham shunday serg'ayrat va faolmikan to'g'risini etsam, uy ishlarini qilishga vaqtim juda ham kam lekin ko'rsatuvda albatta ishtirok etishga tayyorman yomg'ir zo'r yog'yapti voy rosa chiroyli uy ekan manga juda yam yoqdi mana shu uymi o'zi kiravering zo'r joy ekanali yomg'irlaraham yo'ma kayfiyatim yaxshi edi kim bor kuku kim bor kirverymi hey kim bor uchta bola bor ekan to'rtta yoki beshta deb o'yladim lekin oltita bola kutayotgani xayolimga ham kelmagan edi ko'zimni ochsam oldimda bitta qiz turibdi qo'rqib ketdim oyim qani deb so'radi oyijoninglar toshkentga ketdilar u yerda dam olib bugun sizlar bilan man qolaman sizlar bilan bugun mazza qilib o'ynaymiz bo'ptimi kelishdikmi besh yaxshi gapirgani uchun u ham bizaga yoqdi yaxshi gapirdik isming nima sanidio Bilol. meniki aziza xursandman besh malades ketdik endi keyinogakiramiz u bu yerda ham uchta ataman bor ekan bolakaylarga подъем xolasi keldi ya'ni xolasi keldi qani kim keldi Voy, buncha chiroyli qizlar bular buncha shirin bular Qalisan, sanim bugun man enaga bo'laman oyinglar shaharga ketdilar ki qayerdan keldingz Men shahardan keldim oyijoninglar bilan adijoninglar shaharga bugun sizlardan dam olgani ketdilar onalariga ki men tashlab ketdilar bugun man sizlarga bir kunga enaga bo'laman bo'ladimi yo'q e ki bizga kerak emas. nega kerak ki emas kim qaraydi unda sizlarga oyim qanilar Oyimmi? oying shaharga ketdilar ki Sang chiroyli ko'ynaklar olib kelgan oyimni chaqirib beringlar hop oyingni chaqirib beraman ungacha chiqarab tursam maylimi oying kiy gullarchi yo'q qayoqga ketyapsan oyimni yo'llari oyin yo'qlar ishonmayapsanmi bu rasm chizdimi kim chizdi buni Sen chizdingmi yo'qmi kim chizdi bu? a bu hijaraga enaga nima degani tushunasanmi o'qishni bilasanmi bilmaysanmi necha yoshsan o'zi xat bor ekan manga oyinglar pul solib ketganmilar deb o'ylabma hazil oyim qaldilar oying ketdilar dedimku asalim ishonmayapsanmi menga man aldoqchi xolaga o'xshaymanmi manchi kinolarda aldoqchi xolaman hayotda aldamayman mana bu yerda oying manga pul solishni o'rniga xat solib ketibdilar manimcha hozir o'qiymiz homi assalomu alaykum hurmatli enaga avvalambor uyimizga xush kelibsiz sizning tashrifingizdan juda ham xursandmiz farzandlarimga ge, enagalik qilishdek mas'uliyatli ishni zimmangizga olganingiz uchun rahmat sizga ham rahmat sizga o'qidik uch og'ayni botirlar keldi biz qo'limizni yuvib qizlar <laughs> xonasiga kirib bordik <laughs> qarasam enaga xat o'qiyapman sizga farzandlarimni ishonib topshirib ketyapman oltita farzandingizni ham ishonasizmi menga shu bilan birga ayrim uy ishlarini ham sizga topshiriq sifatida berib ketaman qa yянchkaga pul to'layilarmi oying yoki uy tozalaganiga ham to'laylarmi bilmaysani <laughs> <laughs> boy bo'larkanman unda bugun hmm. bolalar uchun o'choqda sho'rva qilib bersangiz bolalarim bu ovqatni juda yaxshi ko'rishadi yashi ko'rasizlarmi tuxum pishirib bersam bo'lmaydimi gilam qoqish voy mani changda allergiyam bor qaynonamning uyida echkilari bor qaynonamning uyida echkilari bor ular ham oltitami yo kammi sal cho'chitgani shu anaqa echki sog'ish limonimizning tuvagi eskirib qolgan uni boshqa tuvakka ko'chirsangiz albatta farzandlarim sizga yordam berishadi berasizlarmi yorda? <laughs> yordam sho'rva qilishga yordam berasizlar man o'rgatib turaman echkini ham qarashga yordam berasizlar man o'rgatib turaman kelishdikmi besh мaлодеs bola <laughs> ekan ishlarni qilib bo'lgach farzandlarim bilan birga qorbobo yasang voy qorboomi qilib. ishlarni qilib bo'lgach холоdilnikda sut qatiq bor shuni sotib kelish esingizdan chiqmasin qattiq sotishim kerak. omi qattu pulinglar bormi <laughs> yo'q qiimda pul yo'q nega lekin ayiqchamda bor ayiqchangda bor uni ochsang oying bilib qoladilar mani pullarimni ham olib qo'yishgan yo'o'lsa o'zim olardim mayli qattiq sotishi yuborasizlarmi h qattuq biznesni qilamiz unda <laughs> siz uchun maxsus topshiriq juda qiziqarli sovchilikka borasiz e? san uylanasanmi yo'q ha o'y san uylanasanmi manga uylanasanmi ma? yaxshi kelin bo'laman Ha? точно qara keyin fikringdan qaytib qolmaysan? 5. qara o'yin kelganlarida mana shu qizga uylanaman deysan ho'pmi bo'ldi tog'anglar bormi kim bor amakilar bormi elmurod akam a elmuroda keyingi sovchilikka boramanmi bunaqa tajribam yo'q sovchilikka odatda yoshi ulug' insonlar borishadi Sag'al, an cho'chib turibman ha buyoqqa kechi kel yigitim qani anaqa qayerda bor <laughs> ketmon qayerda bor <laughs> Anu nima deyditsa tesha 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 tesha. qayerdan anu gulli bu yoqqa o'tkazamiz hozir tuvechi magazindan olib boshida enagaga biroz xarxasha qilgan omina endi aziza bilan inoq bo'lib olganligini qarang enaga juda chiroyli ekan qani qaysi biringlar endi she'r aytish bilasizlar bir she'r aytib beringlar menga. oboboy oppoq peshonai yalpoq qo'lida harsasi bir qo'lida o'yichoq qara qara qo'lidagi xassasi kichkinami yo uzunmi o'shani aytmading. ha keyin oxirida nima bir qo'lida ura Do ochamiz agar men ketgandan keyin mana shu ko'chat qurib qolsa man ekuvdim deysizlar ho'pmi agar limon otsa, man ekan bo'laman ho'p keyin pulini arra qilamiz ho'pmi ana bo'ldi bitta shartingizni bajardim nechi qo'yasizlar endi qaranglar yaxshi 5 mi? ue kundaligimni olib keling yode birinchi shart uchun ekiga 5 ball azizaxon ancha chaqqon chiqdi vazifalarni hech ikkilanmay tezlik bilan bajaryapti hatto echkini sog'ish topshirig'i ham uni cho'chitmadi asalam so'ymadingmi qani so'ymadingmi buni qanaqa qilib qolamiz endi san she'r aytib tur bunga ayt qurboboim oppoq peshonasi oppoq hasasi uzunchoq oeruchoq qani tez tez aytinglar hammanglar baravar aytinglar troi aylanib qo'shiq aytamiz barcha zo'r ekan echki ham hayron echki xursand chunki echkini aziza yoqubova sog'yapti birozgina qo'rqdim shoxlari bor ekan suzib oladi deyishganiga lekin juda ham yuvosh echkicha ekan mana sog'dim ko'rdinglarmi Ha? yana bormi echkilar yo'qmi Bo'lganda yana sog'ib berardim ketdik ichkariga kiramiz sovib ketdinglar echkini sog'olmasa kerak deb o'ylagan. sog'sa bo'lar ekan. qani bolalar kelinglar kel qalchiq bir ikki uch to'rt yana bittang qani hozir qor o'ynaymizmi qorbobo yasaymizmi qizim qayerda yasaymiz mana bu yerda ham qor bor ekan lekin bolalar mana shu yerda işte turib tur ho'p mana shu yerda işte turib tur qorbobo yasaymiz ho'p mana shu yerda işte turib turgan hop kel san qarab tur bunga kel tur oldida bunaqa dumaloq yasash kerak qor yo'q shuning uchun kichkinagina qorbobo yasaymiz qo'lingda qo'lqoping bormi ha bor sabzi bu qor bobodan kattayu qor boboy ham qora bobo bo'ldi qor muzlab qolgani uchun kichkinagina ixchamgina qorbobocha yasadik voy burni tushib ketdi voy boshqa kalla ber dumaloq qani boshqa mana mana bajarildi <laughs> nechi baho hozir telefonim bo'lganida yana rasmga tushardim xorbobo bilan beshmi mushartuchun to'rt baho enaga navbatdagi vazifani bajarishga kirishdi endi u bolalar uchun tansiq taom tayyorlab berish kerak bo'ladi bu aziza uchun o'zi ta'kidlaganidek oson yumush bo'ladi deb o'ylayapmiz Bu ishlarni qilishga uh, vaqtim juda ham kam lekin ovqatlanish shirin tayyorlayman ho o'tiraveramizmi shunaqa jin a ashula bilmaysizmi? Men bilaman Bilasan? obbovoy qorboboni tinch qo'y boshqa ashula aytib ber masalan anavi bilmaysanmi anvi ashulalar boru zo'r zo'r ashulalar hozir aytsam bo'lmaydi ayt ashulachi bo'lganimni aytardi o'zing libos kumush qishloqqa qaytgan kumush nimalaro ayt kumush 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 o'zing libos kumush dalada o'sgan kumush qushloq nega yig'latyapsan yig'lama kel asalim o'zimga kel kel uyqusi kelyapti uni ko'zinglar achmayaptimi maniki ham achimayapti negadir e, <laughs> ertak bilasizmi? yo'q <laughs> men <laughs> bilmayman. Xo'p, mana qolganlarini artib bo'ldik endi bularni yuvib to'g'raymiz buyoqqa hey hello chiqasanmi chiqasan chiqasanmi ey chiqasanmi chiqtiz o to'g'ramang hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'layotganini ko'rgan kenja qiz e'tibor xohlaganga o'xshaydi kichkintoy yig'isi bilan uyni boshiga ko'tarayotgan bir pallada shahardagi ota ona nima bilan band ekan keldimikin bolalar uxlayotganda jamaganikelib qarayotgan bo'lsin o'chog'i yoqalarmikin baribir shaharni qizide bolalar to'palon qilishmayotgan bo'lsa bo'ldi i meni kechiring meni kechiring shohim buxoroi sharifga xat yozish kerak musulmonlar ahvolini bilsin amir haydar si shamol ana chaqaloqchamizni uxlatib qo'ydik tez tez endi qattiq sotamiz qo'shninlarni oti nima kim bor kelinoyi qa mana bu to'ringlardagi uyga enegalikka kelgundim ijaraga enega ko'rsatuvidan qatuq sotishim kerak edi o'shanga qatuq sotib chiqquvdim olasizmi yo'q qatuvimiz bor voy oling zo'r <laughs> qatuv bu boshqacha qatuv bu boshqacha qatuv buqanqa qanaqa qatuv kerak sizga man sigirnikini o'zim qilaman o'zimizda bor s bo'pti sigirinizni rangi qanaqa bu oq sigirniki oqda keyin xususiyatimsalan buni xususiyati ko'p masalan buni ichsangiz erigizga ham ichirsangiz keyin anaqa eriz sizga ko'p pul berigan bo'lib qoladi yolg'on bo'lsa mani anaqa topasiz toshkentdan aziza yoquvova <laughs> bo'laman borasiz <laughs> aytasiz ellik ming pulizni qaytarib beraman iltimos ola qoling bizarni qishlog'imizda qatu 50 ming turmaydi Xo'p, nechchi pul qatu mana 10 mingga olaman shuncha sog'ib qarang buni 1 soatdan oshiq sog'dim man ham sog'aman bo'pti op bo'pti xo'p, bering rahmat sotdik mana bankasi rahmat pulini ichiga solamiz egasiga beramiz barakasini bersin Rahmat, bolajonlar <laughs> bo'pti mayli xayr qayerqa boramiz endi ketdik suvdan yurmaymiz xo mana bu yoqdan o'tib bir ikki uch to'rt besh olti ketdik mana bitta qatig'imiz sotildi yana ikkita qoldi sovuq qotmayapsizlarmi kasal bo'lib qolmanglar ho'pmi kelinoyi kim bor Assalomu alaykum qarang anaqa qatiq olib kelgandim olasizmi yoiqqina qatuv o'zim sigirni sog'ib pishirib ivitib o'zi ivitganda pishirarmidi yo o'zim sog'ib pishirib ivitib chiqdim olasizmi yo'qmi qarang bu qatuq boshqacha xususiyati bor bu qatuvni xususiyatlari ko'p pulini bersangiz aytamanellik ming qimmat mazza qilib ichyapsizu tovba qildim bu foyda bilasizmi vitamin <laughs> buni turgan bitgani bo'pti nech pul deymiz anaqaku men bilasmi? Aziz yoqubovaman tanidizmi beravering qirq besh yetmish besh ming yetmish besh ming pulimiz bor ekan o'n besh mingini oilaga qo'yib qo'yamizda qolganini nechi pul qoladi shunda oltmish ming qoladi u pulga eaga bizga o'yinchoq olib berma qolganiga sovchilikka boragan uyimizga sovg'a salom olib boramiz ho'p ke. ketdik enaga pishirgan ovqatlari hamisha shirin chiqishini ishonch bilan aytib o'tgandi qani ko'raylikchi azizaxon o'choqda ovqat qilib bizni hayratda qoldira olarmikan Qani, solib qo'ydik xosiki miltillab qaynab yotadi Qizartirgan topa olmadim, uylarda pomidor ham topa olmadim. birozgina qiyin bo'ldi chunki masalliqlarni topa olmadik. Kettik ichkariga kiringlar bolajonlar sovib ketdinglar ketdik sovchilikka boramiz ovqat tayyor <laughs> bo'lguncha shaharda maroqli dam olayotgan ota onaga ham bir nazar solsak yashirincha uchrashib yurgn paytlarimiz yaxshi edi ko'p kinoga tushardik aytib olaylik sizni shunday yangiliklar kutyaptiki yaxshiyanga bor ekan mana keldik hech qachon boshqa yurtning sultoni baxt keltirmaydi ana bu ham haq o'z uyimizda o'zimiz yetim bo'lib yurishimiz qoluvdik taxtga o'tirgach xarzina to'plashardi shu tufayli hammani sho'rini quritgan -ha. lekin umarxon boshqacha yo'l tutibdi xo'sh hamma bekni saroyga to'plab ularga sovg'a ulashibdi ana ko'rdingizmi am qora xalq umarxon haqidagi mishmishlarni to'xtataylik ollohni o'zi uning deb bizga yorug'likni yubordi u akasiga umuman o'xshamaydi baxtliroq yetib borsam yaxshi bo'lardida shahzoda ao qotinlar shahzodaoan hozir nozo kutab qoladi qaytarin hozir boraman rahmat ishga chaqirishyaptimi sizni unda man vaqtliroq qayta qolamanda enaga bilan sovchilikka bora qolaman yaxshi bo'lardi sovchilikka o'zimiz birga borardik alisher navoiy nomidagi kino saroyiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz sevimli kanaliga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz rahmat kattakon bo'pti meni ishga chaqirishdi mayli yaxshi borib keling sovchilikka boraman dedingmi sovchilikka boraman hozir yetib borsam azizaxon bilan birgalikda sovchilikka boramiz siz yaxshi boring o'zingizni ehtiyot qiling. juda kech qolib ketdim bolalarim nima bo'ldi ekan? Va alaykum assalom. Qalaysizlar? kuninglar yaxshi o'tdimi sizlarga enaga yoqdimi sovuq qotib qolmadinglarmi endi yana sizlar jim o'tirib turasizlar Men opachilar bilan sovchilikka borib kelaman xo'pmi? qani opachanlar chaqiringlar tayyormilar azizaxon sovchilikka borganimizda bolachalarning onalari bilan ham tanishib oldim ular judayam kutganimdek xushchaqchaq quvnoq mehribon inson ekanlar kim bor alaykum assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisizlar assalomu alaykum siz omisizlar yaxshi o'tiribsizar keling yuring soliglar yaxshimisiz assalomu alaykum assalomu alaykum assalomu alaykumaiis yaxshi assalomu alaykummyum Rahmat. yaxshi o'tiribsizlarmi tuzukmisizl ilohim mia sog'li bo'lsin tinchlik xotirjamlik bo'lsin shu uylarda to'y bo'lsin to'ydan boshlari chiqmasin ikkala yosh baxtli saodatlib qo'shaq qarishsin shu yerda nimaki niyat qilgan bo'lsa niyatinglarga aytinglar hammanglar baxtli bo'linglar yaxshi o'tiribsizlarmi tzukmisizrahmat rahmat yaxshi rahmatrahmat mani ukam bor edi sizlarda bir qiz bor ekan biz ukamga shu qizni so'rab keldik azizaxon bilan sovchilikka keldik ismi elmurod judayam zo'r bola yaxshi joylarda ishlaydi aqlli o'qimishli yaxshi inson mayli endi qizlar agar mabodo o'zlari tanishib bilishigan bo'lsa o'qimishli bizarni qizimiza rozimizman bolajonlar manga xat yozishibdi ko'ramiz qani assalomu alaykum aziza opa vaalaykum assalom yaxshimisiz yaxshi yetib oldingizmi ha albatta yaxshi yetib oldim biz sizni juda ham sog'indik voy asallarim man ham sizlarni juda yam sog'indim tez kunlarda bormoqchiman xudo xohlasa nasib qilsa ko'rishamiz siz kelgandan keyin qishlog'imizdagi daraxtlar gullab ketdi voy zo'rku siz bilan loybo'ron o'ynaganimizni juda ham sog'indim ayniqsa qo'llaringiz loy bo'lib meni quvlaganingizni deb yozibdilar sevinch ha aytgancha kelishingizni oldinroq aytib qo'ysangiz oyim bilan dadam sizga ko'pgina qattiq qo'yishar ekan qattiq biznesini qilamiz biz sizga sovg'a yubordik rahmat asallarim sovg'alar uchun katta tashakkur bildiraman hop bu xatni man olib qo'yaman va nihoyat ijaraga enaga ko'rsatuvda super enaga bo'ldim o'zimni o'zim tabriklayman <laughs> mana bu sovg'ani yuborishibdi işte, mani bolajonlarim voy bizani suratimiz men uchun eng qadrli sovg'a shu bo'ldi uyimni to'g'riga devorga osib qo'yaman va mana bunday ajoyib sovg'alar uchun bolajonlarimizni ota onaligiga kattadan katta tashakkur bildiramiz ijaraga enaga ko'rsatuvga katta rahmat